Joriy yilning 6-dekabr kuni tun soat 23:45lar chamasi Sariosiyo tumani Xurshid mahallasi hududida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi haqidagi xabar viloyat ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushganidan so'ng yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati va ishchi guruhi voqea joyiga yetib bordi. 6-dekabr kuni soat 23:45lardan Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani hududidan o'tuvchi 4R108A avtomobili, ya'ni Uzun tuman markaziga kirish yo'li, ushbu yo'lning 5-kilometrda Uzun tumani markazidan Sariosiyo tumaniga harakatlanib ketgan Nexia rusumli avtomashinasi boshqaruvni yo'qotib, yo'lning o'ng tomoniga chiqib ketib ag'darilgan. Ag'darilish natijasida bir nafar avtomobil haydovchisi voqea joyida vafot etgan va bir nafar avtomobil yo'lovchisi tan jarohati bilan Sariosiyo tuman tibbiy birlashmasiga yotqizilgan. Ushbu holat yuzasidan hodisa sodir bo'lgan mahallada tezkor muhokama yig'ilishi tashkil etilib, yig'ilishda mahalla yettiligi, nuroniylar va jamoatchilik vakillari, tuman ichki ishlar bo'limi rahbariyati, yo'l transport hodisasini sodir etgan bolalarning maktab direktorlari ishtirok etdi. Hodisaning kelib chiqish sabablari o'rganilib, bunda ota-ona, mahalla faollarining o'rni, voyaga yetmagan va o'spirin farzandlarimizning bugungi kundagi tarbiyasi, jamiyatda yurish-turishini nazorat qilishda mas'uliyatni yo'qolib borayotgani tanqidiy muhokama qilindi. Boshqarma boshlig'i tomonidan ushbu mahallaga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektorining ham faoliyatidagi kamchiligiga to'xtalib, xizmat tekshiruvi tayinlandi. Hududda yo'l infratuzilmasidagi kamchiliklar, yo'l transport hodisasini kelib chiqaruvchi omillarni bartaraf etmagani uchun tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi mas'ul xodimiga bir qancha topshiriq berildi. Islohot strategiyalarimiz hammasini mazmun o'qiyapsiz. Siz bilan biz birga ishlashimiz kerak. Nuroniylar tomonidan bu borada bildirilgan taklifni ko'rib chiqib, ijobiy hal etish yuzasidan topshiriqlar berildi. Shundan so'ng yig'ilganlarga avtomobil yo'llarida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi, bolalar ishtirokidagi hodisalar, piyoda va velosipedda harakatlanishda yo'llardagi sodir etilayotgan qoidabuzarliklar aks etgan videolavhalar namoyish etilib, ushbu holatlarning oldini olishda nafaqat mas'ullar, balki jamoatchilikning ham rolini kuchaytirish masalasi muhokama qilindi. Kechagi voqeada benim 3 fuqarom hozirgi holatda og'ir holatda ikkitasi bolalarda yotgan bemorxonada bittasi olamdan o'tdi. Men o'z hamkasblarim ham mahalladagi xodimlarga, profilaktika inspektoriga hammalariga murojaat qilib aytamanki, bu holatga shu haydovchilarni yoshiga qarab hujjatlari yo'qlarini yo'lga umuman harakat qilishga yo'l bermaydi. Shu fuqarolarni 2006-yil tavallud topgan bolalarga biz necha marta murojaat qildik, ularni necha marta bo'yicha uchrashdik, oxirgi natija o'zlariga zarar bilan yakunlandi. Va hozir ikkita fuqaromiz jon talashib bemorxonada yotibdi. Mana shu muhokama hozir viloyatni yo'l xavfsizlik boshliqlari kelib bizda hozir shu bo'yicha uchrashuv o'tkazdilar. Biz bu o'zimizga aniq muhim bir xulosalarni oldik. Xudo xohlasa o'z ishimizga buni ishlatamiz va shu bo'yicha ishni davom ettiramiz. Ushbu yo'l transport hodisasida uchragan bolalardan bittasi bizning o'quvchi edi. Bu yigitni mashina haydab kelishini 1-2-3 marta kasbmol maktabiga mashinani haydab kelgandan keyin bu yigitni ota-onasi Rossiya davlatida ishlash uchun ketganligi uchun uning qaramog'ida bo'lgan tog'osi, momosi ularga ogohlantirish berganmiz. Haqiqatan ham mahallaga aytganmiz shunday hujjatsiz mashina haydab kelishini. Tog'osi bilan bir necha marotaba uchrashganmiz, hattoki tog'osini jarimaga ham tortganmiz aprel oyida shunday darslarga amal qilmaganligi uchun hammasini tushuntirganmiz.